İşimizin devamı, hürmetli vatandaşım. Bugün Çislağa 2022 yıl 5. ayının 4. günü. Şundaq dedik mi, mundaq dedik. Şejinxi təkitlab, mundaq görsətdi. Hazır gözgü taşınlayıp turduğan birlik paket şu ki, Yaponiya yeni pahalılaşıp 131-23 yetti. Yaponiya yine 123'ten bırakla pahalılaşıp 3 hisse düvelledi. Adetki bir devlet için aytqanda ahir zaman yetip kelgenge baraberdir. O kısmet, o ahval. Adetki bir devlet için aytqanda ahir zaman yetip kelgenge baraberdir. Lekin Yaponiya iqtisadi 30 yıl veylin tuzakka tushganligini hesapga alganda bu qatam Yaponiya raqobat kuchini qayta tayyorlaydigan yaxshi bir fursatdir va bu fursatga ega bo'ldi. Şejinxi tahlil qilib mundaq ko'rsatdi. Yaponiya yeni pahallashsa, agishbla Koreya puli pahallashidir. Agishbla Tayvan yangi Taybey puli pahallashidir. Bu üç gavdining birikib kelishi diqqatga arziydigan bir taraf shuki, bu qatam dollar qiymati o'rlashning zarbi beradigan obyekti birdan-bir Jungo qarog'liqidir. Bu qatam dollar qiymati o'rlashning zarb beradigan obyekti birdan-bir Jungo qarog'liqidir. 1994 yılı vaziri Durunca Privat islohot elib bordi. Jungo xalq puli pahallashib $1 8.7 mo'ga tegishildi. Neticede Asiyoda pul muomala biron chapini ko'tarildi. Sharqa Janubiy Osiyo davlatlarida privat tegishish pahallashdi. 20 yillik tartibga solishni boshdan kechirib, hozir endi aron asliga kelgan edi. Şejinxi mundaq hisobladi. Bu qatam dollar Amerika zayum qarz unumdorligi o'rlashga boshladi. Pul kapital Jungo quruqligidan chekinib chiqadi. Sanoat qo'shini Jungo quruqligidan chekinib chiqadi. Öymülük ticaretide Jungo'da mazgab kırzisi o'ttirg'i chiqadi. Jungo iqtisodi intay eğer bir sanaqa bir qiyinchilikqa duch keladi. Şejinxi to'g'ridan-to'g'ri mundaq ko'rsatdi. Bu yil Jungo iqtisodida 5 turlik qiyinchilik yuz berdi. Kapital Jungo'dan chekinib chiqadi. Ehtiyot qilmaydigan bo'lsang, Jungo Yaponiya 30 yıl veylin tuzakka tushgandek Jungo iqtisodi ham shundaq veylin tuzakka tushdi. Amerika dollarini qiymati o'rlaydi. Dunyoda yana bir qatim intayin zo'r o'zgarish yuz berdi. Başta aytdik 85-yil 2 ayda dollar ko'rsatkichida bir o'zgarish bo'ldi deb vatandosh. 2 ayda o'zgarish yuz berdi. 1985 yil 6-7 aylarga kelgan taxminan shu vaqtlarda Rossiya Federatsiyasining prezidenti Gorbachev qayta qurish, ya'ni Rossiyada islohotning qayta qurish mavzuli kitobini e'lon qildi vatandoshlar. 85 yil. 4 yildan keyin bu dollar o'zgarishi, dollar qiymatining o'zgarishi Jungo'da aks sado paydo qilib, 89-yil 6-ayning 4-kunidagi Tiananmen vaqasini paydo qildi vatandosh. Ishlar shunday keladi. Bular endi bir o'zgarishdan bir qismidagi Rossiyada 90-yillar kirganda hokimiyat butunlay tugashdi. Sobiq Sovetlar butunlay tugashdi, parchalandi. 30 yil o'tdi. Bugun Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin oldimizdagi 5-ayning 9-kunida Ukrainaga umumyuzlik urush e'lon qilish taraddudida bo'lyapti deb hozir so'zladik. Vaziyat mana shunday yetib keldi vatandosh. Rossiya Ukrainani birinchi Rossiya imperiyasiga keltirish uchun bundan boshqa ikinci maqsad yo'q. Üçüncüsü belki Jungo bilan Rossiya o'rtasidagi munosabatda G'arb dunyosiga bir jarohat keltirish uchun
Çünkü Xitay birleşip Ukrayna urushni qo'zg'adi desak bo'ladi vatandosh. Qanday tahlil qilsak bo'ladi? Lekin bu voqeadan tarixchilar, tarixshunoslar hamon bir kuni to'liq o'ttirib chiqib, to'liq obzor bilan va to'liq fikr qilish bilan bu xotirni xotirlaydi. Lekin o kunlarda biz ham yo'q bilmaymiz da. Lekin shunday bo'ldi, hozirgi vaziyat siz diqqat qiladigan nuqta bu Shejirxi degan Moliya gazetining tahriri mudiriyat boshlig'i ekan. Bu sal andikibdi, biroz qo'rqibdi. Demak, hozir 85-yildan keyingi bugungi kunda dollar ko'rsatkichida o'zgarish bo'ldi. Dollarning qiymati o'rlaydi. Dunyoda nihoyat zo'r, intayin zo'r bir o'zgarish yuz berdi deb hukm qildi. Bu bugungi xabar. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlar zapas pul komiteti şu jarayonga, ya'ni dollarning qimmatini o'rnatish jarayoniga kirdi deydi Moliya gazetining mudiriyat boshlig'i Shejirxi.